Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Andijon narx-navo kanaliga xush kelibsizlar. Andijon jahon bozorida detski buyumlar qatorida nechinchi do'kangi? 50. do'kon. 50-chi do'kon. Shunaqa detski narsalar, tog'ora. Nima deydi yana? Eski Yuvintirish vanna, uchun detski vanna. setka, hamyon Xitoy mahsulotlari, Turkiya mahsulotlari, hammasi bor. Bo'ldi, mana hozir sizlarga birin-ketinlikda narxini aytib o'tamiz. Xudo xohlasa kelib bemalol uchrab olishinglar mumkin. Albatta yoqadi degan umiddamiz. Kanalimizga obuna bo'lib like bosinglar avvalo. Kanalimiz rivojlanishi uchun foydangiz tegsin. Biz foydali videorolik qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha so'rashgani uchun shu yerga kelib narx-navoni bir ko'ryapmiz. Qani akamizdan so'raymiz, aka bir chekkadan agar nima bo'lsa vaqtingiz Oban bo'lsa. birincisi spinkali tovarlar ular 105 000 narxi beriladi optim narxi ikkinchisi 80 000 so'm narxi beriladi endi bu ham yo'q ichida bor parfyumeriyalar bular 150 000 so'm narxi Unchalari bo'ladi. beriladi endi Mickey bu Mickey Mouse'ligimiz 50 milli garsholi ularda 160 000 so'm narxi beriladi ichida hamma yo'q bor setka petka hamma yo'q bor ichida endi burnimizni 145 000 beryapmiz parfyumeriyalar bor hamma yo'q katta Uxachiske, Shampun, hamma yo'q bular. Sizlar pambe, duchcha mana bu olar var, ichida hamma yo'qlari bor. Katta bular 90 000 narga beryapmiz. Hop, Nasıl? bularni 80 000 so'mlarga beryapmiz. Hop. Hop, keyingisi bunisini 120 000 narga beryapmiz. Ana shu o'yinchoqlari hamma yo'qi bilan ichida Xitoy narsalari ham bor ichida. Bunisi aka. Hop, unisini aka 160 000 so'mdan beryapmiz buni hamma yo'q Hamma ichida. yo'q ichidagi. Hamma yo'q ichida aka Shunday. Bu chaga bir chaga. Ularda aka, hop, to'shakchash narsalari bilan 95 000 so'm, 90 000 naqa beryapmiz aka. Bu ham bir xilmi? Desam moshinasi bor ekan buni. Buni moshinasi bor, uni aka 150 000 so'mdan beryapti. 150 145 000, ming. 150 000. Endi Hı-hı. bular akechi narsalar o'ta qimmatligi sababli narsasi endi o'ta ko'pligi uchun hamma sifatli Xitoyni mahsulotlari ko'p ishlatilgan inovatsiyali bularni 240 000 so'mdan beryapti. 240 000. Bu ham undan ko'p bir şey. Ha, bir bir xil xil. 3 bir xil 240 000, o ko'ka 200 000 so'mdan. 200 000 ekan, mana ko'rishinglarmi? Hop, bularimiz endi tushdilar 110 000dan spinkali tog'ora bular endi. Hop, bunisi 165 000 so'mdan qimmat garsho 50 milli garsholik bo'lgan. Bolamiz 110 000 so'mdan. O'ziga qarabdi, hammasi bular mana 165, 170, 10 210 000 so'm. Garsholar uni Xitoyniki. U itmi kirgazdi shuni? Ha. Xitoy degan garsho 140 milli garsholdan qo'yilgan ichida. Va past tomon. Masalan 75 000, bular 100 000 standart so'm. Nomini narxini aytaverasiz aka, nima bo'lsa. 100 000 qiynalmay deyman-da sizlar. 100 000 so'mdan. Bu 100 000 bular so'm. 100 000 so'm, bularimizdan 100 000 beryapmiz, bu ham 100 000 beryapmiz. Ko'kdan. Ustini ham 100 000. Ona 85 000. O ko'kam 80 000. Bular 140 000dan. Ikkalasi. Bular narsasi qimmat. Bular 140 000 so'mdan bular. Bular 85 000 so'mdan. Bular 80 000 so'm. Bu mana shu tomon. Bular 80 000 so'm. 80. Bular 55 000, bular 50 000dan. 65 000 so'm. 95 000 so'm. 65 000, 50 000, 95 000 oxirida narsasi ko'p. Ko'rishamizmi? Hop. Bosh tepadagilardanmi bular ham yo'q? Ha, tepada borlardan endi hammasi rangi har xilda bularni. Xo'p, aka siz ham qiynamaydi. Nech puldan tortib? 50 mingdan tortib 400 ming so'mga qadar bor hozir bizda. Bor aka. Vot mana birin ketin. Kelib. Kirib ketib tars-tars nima qilib olinaveradi. Xitoy menda aka bu. Xitoylikmi endi bular? Xitoylik mana uni olar aka Xitoylik. Rasvodniy aka bu. Taxlab qo'y, rezinovi bo'ladi. Assalomu alaykum. Mana qadrli kanalimiz a'zolari qo'ldan kelgancha obzor qildik. Bu narsalar. Yo, bu yerda ham narsa bor mana. Garsholar. Adashibmiz. Mana garsholar bor ekan. Har xil kimga kerak bo'lsa, har xil mana Turkiyanik. Bular 140 000 so'mdan. Garshol desiz? Ha. Turkiyaniki. Mana ular bor 135 000 so'mdan.
Bu yan bir xil aka Berkala, rangida. rangi de harika. Aha. Kemal Otmanoğlu var, unit azilerimiz var. 220 bin sonuna, bonus standart. Ünitazı değil mi bu? Kişkine bollar. Okey mali, bu yan bir xil 220 binden. İyi bitti manoğlumuz var, Özbekistan'daki bu yan karopkali 45 bin sonuna bu. 45 bin sonuna gen. Bu stulçiler eken. Stulçiler, 10 bin son. 10 bin sonundan eken, dağın 10 bin sonundan dağın eken. Optum ya, azar var. Bunlar mı? Tağara çay mı küçüğünü? Tağara çay hem de butlana kadar içiye sonladı ya. Ha. Nabor içiye sonladı. Ha ha. Şunalli. Oğlum. Aga, narxlari mana soskami nima? Mana suv ichadiganmi nima? Ular shishaliklar. Shishalikmi? Ha, shishalik. Nech puldan tortib nech pulgacha bor? 20 mingdan tortib yoki 50 mingga do. 50 minggacha bor. Bu yerda soska o'yinchoqlar bor ekan. Shishalik arzonlari ham bor. 5 mingdan tortib, ularda 30 ming, 35 mingga do bor ona arzonlar. Ma su içeriganmi? Ha, su içeriganmi. O termizler var kendi. Termizler kançadan? Krem insanlar. Krem insanlar. Şunlarla bette neler var? Yaşbolu için. Soske, anaka. Soske, yaşbollar için. Soske, anaka. Zubay gireyiz. Hemen hastalar var. Munca. Nağlarını. Hamas. Atido, atido. Neç kula neç kula geçer? Soskelerde 2 milyon tartıp 50 milyon, 60 milyon, 70 milyon daha var. Oh, aha. Endi o zubagrezlar bor 3000 dan tortib 40 ming 50 mingga do bor. Ot, shunalar. Butur tepada nima? Nabormi? U butur kelishlar 60 ming so'mdan. Ash turish ha? Ash turish ha. Bular karusellar nima ekan, menejerlar 60 ming so'mdan, stoykaliklar bor 120 ming so'mdan. Mana 120 ming so'mdan ekan. Vot. Bunaqa narsalar. Shampunlar. Ha, mana detski shampun, sovun, ha? Sovun, uxachiskalar. Mana ko'rishingizlar mumkin. Sovunlar necha puldan necha pulgacha? Detski 3000 dan tortib 9000 ga do Johnsonlarniki eng qimmati. Aha. Keyin maslalar bor, 12 000 dan tortib 30 000 ga do bor. Prinsipkalar 3000 dan tortib 20 000 ga do bor. Shampunlar 5000 dan tortib 30 000 ga do bor. Aha, mana maslamaymi? Bu prinsipga qiladigan ular 15 ming so'm. 15 ming so'm ekan. Mana nabor qancha? Bitta bo'lami? Ular bitta endi ular 200 ming so'm. Ana butulka nabor hamma yo'q bu. Vot. Yo'ni qo'ldan kelgancha oldik. Qo'limizdan kelgancha videoni oldik. Kelib bemalol shu yerdan savdo qilib olishinglar mumkin. Chegirmalar qilib berishadi. Kanalimizga obuna bo'linglar, like bosinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka telefon raqami 94lik. 107 06 07. 07. Ismingiz? Hikmatilloh. Hikmatilloh aka bo'ldi. Mana azizlar, mana bemalol telefon qilishinglar mumkin. Bemalol kelib sotib olishinglar mumkin. Sifatli narsalarni berishadi akalarimiz. Albatta arziydigan sovg'alar uchun ham bemalol olsanglar bo'ladi. Xayr, sog' bo'linglar.